Audio Jungle. Maktabning ustozning qadrini bildim. Ko'chaga chiqaman yuzimda niqob. Qo'rqaman go'yoki atrofda mikrob. Hamma yoqda virus, hayolda sarob. Ehtoza havoning qadrini bildim. To'rtta non ko'tarib kelgan ukamni. Chehrasi otamdek nurli akamni. Onamdan yodgorim singlim opamni sog'indim jigarlar qadrini bildim haftada kelmasagina ham qilib endi telefonda chehrasin ko'rib mana o'tiribman barin sog'inib o'g'limning qizimning qadrini bildim otam o'tgan uy deb yo'qlab kelganim akasin holidan xabar olganim ukamdek singlimdek mehr berganim qaynim qayni singlim qadrini bildim bir oyda bir bora ko'rishardik uchrashib hol ahvol so'rashardik suhbatlashib qur'on o'qishardik hoji onalarning qadrini bildim bag'rimga bir bosib ko'risha olmay eshikdan mo'ralab turib chiqolmay uzoqdan ko'raman sizlarni tokay qadrdon qo'shnilar qadrini bildim eshik qo'ng'irog'in chalmaydi hech kim to'ylarga oshlarga aytmaydi hech kim oshnalar yo'qlamas kelmaydi hech kim uyiga kelgan mehmon qadrini bildim opa singlim kabi yaqin qudalar o'zimga o'xshagan dilkash sodalar tez tez ko'rishaylik bering va'dalar qadrdon qudalar qadrini bildim shogirdlar jiyonlar kuyov kelinlar siz menga qadrli buni bilinglar yo'llar ochilganda yo'llab kelinglar bugun men hammaning qadrini bildim tutday to'kilmoqda odam bolasi ko'milmay ko'chada qolar murdasi Allohim qabul qil bandang tavbasin men bugun insonning qadrini bildim duomiz qabul qil bag'ringni ochgin falokatni arit ezgulik sochgin ey Alloh baytingga yana yo'l ochgin haramning kabaning qadrini bildim bugun men hammaning qadrini bildim bugun men insonning qadrini bildim